kança yigitler pul topaman deb qayg'larda dur yuribdi. Necha ming kilometrlar nari yoqda, sovuqda qorishib, muhtojlikda yashayapti o'sha yerda pul topaman deb. Lekin ana shularni ba'zilari nafsi buzuq ayollarini yo'ldan urayotgan ifloslar bor mahallalarda birodarlar. Bu yeri safarda ya, buni holidan xabar olishligim kerak-ku bu. Otasini sog'ingandir shuni bolalari. Ke mana bu gulosdan 2 kilo oldim. Shuni ham 2 kilo olay. Bor yo'g'i 20 ming so'mdan 40 ming so'm bo'lar ekan. Shularga yedi. Agar otasi bo'lganda bundan zo'rini yedirardi. Bitta tarvuz olay 15 ming so'mga shularga deb berish o'rniga uni ayolini yo'ldan urayotgan nafsvat ifloslar bor. Nimaga qilyapti shuni? Xudoni unutganlik uchun qilyapti.